Assalomu alaykum barchaga. IDC Milliy sertifikat kitobi 2-mavzusini davom ettiramiz. 166-misol. B1 dan B10 gacha geometrik progressiya hadlari uchun ularning ko'paytmasi P10, ularning yig'indisi S10 va teskarilarining yig'indisi T10 berilgan bo'lsa, P10 ni S10 va T10 orqali ifodalashimiz kerak. Javoblardan ko'rinyaptiki, S10 va T10 larning nisbati keltirilgan. Javobni tekshirib ko'ramiz. S10 taqsim T10 barobar dastlabki 10 ta hadi yig'indisi uchun formula tuza olamiz. B1 Q'ning 10-si minus 1 taqsim Q minus 1. Demak, ularning teskarilari ham geometrik progressiya tashkil qiladi. Uning birinchi hadi 1 taqsim B1 dan iborat, maxraji 1 taqsim Q dan iborat. Mana shu ifodamizni soddalashtirib olishimiz kerak. Demak, B1 ko'paytirilgan Q'ning 10-si minus 1 suratda qoladi. 1 taqsim Q minus 1 suratga chiqadi. Maxrajda esa 1 taqsim B1 1 minus Q'ning 10-si taqsim Q'ning 10-si qoladi va Q minus 1 pastga tushadi. Barobar soddalashtirishda davom qildiramiz. Oldingi misolni davomlarini o'chirib tashlaymiz. Demak, B1 ning kvadrati ko'paytirilgan Q'ning 10-si Q'ning 10-si minus 1 va 1 minus Q bitta Q pastga tushadi. 1 minus Q'ning 10-si va Q minus 1 barobar birda qisqaradigan narsalar bor. Demak, bizda qolyapti B1 ning kvadrati ko'paytirilgan Q'ning 9-si. Buni B1 ko'paytirilgan B10 desak ham bo'ladi. B1 ko'paytirilgan B10. Demak, P10 bizda dastlabki 10 ta hadi ko'paytmasidan iborat. Buni B1 ko'paytirilgan B10, B2 ko'paytirilgan B9, B3 ko'paytirilgan B8, B4 ko'paytirilgan B7 va B5 ko'paytirilgan B6 ko'rinishda yozib oladigan bo'lsak, B1 va B10 ning ko'paytmasi ham, B2 ning B9 ga ko'paytmasi ham, qolgan juftliklarning ko'paytmasi ham barchasi S10 taqsim T10 ga teng bo'lib qoldi. Demak, 5 ta juftlik bor bizda. S10 taqsim T10 ning 5-darajasidan iborat. Demak, to'g'ri javob A javob. 167-misol. Ishorasi almashinuvchi geometrik progressiyada birinchi va uchinchi hadlar yig'indisi 35 ga teng va dastlabki 5 ta hadi yig'indisi uchun munosabat berilgan bo'lsa, B6 ning qiymatini topish so'ralgan. Demak, dastlabki 5 ta hadi yig'indisi uchun formula tuza olamiz. B1 ko'paytirilgan Q'ning 5-si minus 1 taqsim Q minus 1 barobar 49 ko'paytirilgan. Demak, 5 ta hadining teskarilari yig'indisi ham geometrik progressiya hosil qiladi. Birinchi hadi 1 taqsim B1 ga teng. Maxraji 1 taqsim Q ga teng. Bu ifodamizni soddalashtirishimiz kerak. B1 Q'ning 5-si minus 1 taqsim Q minus 1 o'zgartirmaymiz. Barobar 49 ko'paytirilgan B1 pastga tushadi. Q tepaga chiqadi. Va Q'ning 5-si ham pastga tushadi. Demak, 1 minus Q bilan Q minus 1, 1 minus Q'ning 5-si va Q'ning 5-si minus 1lar ketadi. Ikkita manfiy son, ikkita manfiy ishora musbatni beradi.
Buni soddalashtirganimizdan keyin b1 ning kvadrati ko'paytirilgan q ning 4-chi darajasi 49 ga teng bo'lib qolyapti. Bu esa b1 ko'paytirilgan q ning kvadrati 7 ga tengligini ko'rsatadi. Bu b3 ga teng. b3 barobar 7. Agar b3 7 bo'ladigan bo'lsa, yuqoridagi b1 plus b3 barobar 35 tenglik yordamida b1 ni topib olamiz. b1 28 ga teng. Endi bundan q ni hisoblab olamiz. b3 bizdagi tenglik bor. b1 ko'paytirilgan q ning kvadrati barobar 7 degan. 28 ko'paytirilgan q ning kvadrati barobar 7 ga teng. Q kvadrat bundan 1 taqsim 4 ga teng. Ishorasi almashinuvchi deyilgani uchun q ni minus 1 taqsim 2 qilib hisoblab ketamiz. Demak, 6-chi xat so'ralgan. b1 ko'paytirilgan q ning 5-chisi. Ya'ni 28 ko'paytirilgan minus 1 taqsim 32 4 ga qisqartirib olamiz. Minus 7 taqsim 8 b javob. 168-chi misol. O'suvchi geometrik progressiyada Sn ko'paytirilgan S3n minus S2n 2025 ga teng bo'lsa, S2n minus Sn ning ayirmasini hisoblashimiz kerak. Demak, umumiy holatda formulalarni keltirib chiqarishimiz ham mumkin, lekin eng oson yo'lni ko'rsatib o'taman. Bu yerda demak, javoblarga e'tibor qilsak faqat sonlardan iborat. Bu degani n ning qiymatiga bog'liq emas. N o'rniga xohlagan bitta natural sonimizni belgilab ketaversak ham bo'ladi. N o'rniga 1 oladigan bo'lsam, S1 ko'paytirilgan S3 minus S2 barobar 2025. S1 bu dastlabki bitta hadining yig'indisi, ya'ni B1. S3 dastlabki 3 ta hadining yig'indisi, S2 dastlabki 2 ta hadining yig'indisi. Bularning ayirmasidan B3 qoladi, barobar 2025. Geometrik progressiyada B1 ning B3 ga ko'paytmasi B2 ning kvadratidan iborat. Demak, B2 barobar bu yerda 45 ga teng. So'ralgan S2n minus Sn ifodamiz esa S2 minus S1 bo'lib qoladi. Dastlabki 2 ta hadi yig'indisidan dastlabki bitta hadini ayirib tashlaydigan bo'lsak, B2 ni o'zi qoladi. Demak, bizda B2 45 ga teng chiqdi. Javob. 169-chi misol. Geometrik progressiya hadlari B1 dan to B100 gacha ifodaning qiymatini soddalashtirish so'ralgan. Demak, birinchi qavs ichkarisi kvadratlar yig'indisidan tuzilgan yig'indi. Bu ham geometrik progressiya hosil qiladi. Birinchi qada B1 kvadratga teng, mahraj esa q kvadratga teng. Hadlar soni 99 ta. Keyingi yig'indi. Birinchi qada B2 ning kvadratiga teng, mahraji q kvadrat, hadlar soni yana 99 ta. Taqsim q kvadrat minus 1 barobar. Ildizdan chiqaraveramiz. Q kvadrat minus 1 dan bitta chiqadi. B1 kvadratdan B1, B2 kvadratdan B2 chiqadi. Va q ning 198-chisi minus 1 chiqadi. Demak, bu birinchi hadi B1 B2 ga teng bo'lgan. Mahraj esa q ning kvadratiga teng bo'lgan 99 ta haddan iborat geometrik progressiyaning yig'indisini formasiga o'xshab turibdi. Bu demak, C javobga to'g'ri keladi. Birinchi hadi B1 B2 ga teng, ikkinchi hadi B2 B3 ga teng, ya'ni B1 ni q ga, B2 ni B3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, mana shu yig'indiga teng bo'lib qoladi. C javob. Keyingi misol 170-misol. Demak, ln y1 ga teng, ln ilzosida y1 taqsim 2 ga teng, ln 4-darajali ilzosida y1 taqsim 4 ga teng va hokazo.
cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya. B1 taqsim 1 minus Q formula bo'yicha B1 ya'ni 1 taqsim 1 minus 1 taqsim 2. Natija 2 ga teng. Javob 171-misol. 3 ta logaritm berilgan. Logaritm ABC asosga ko'ra x ni p, q, r harflariga bog'lashimiz kerak. Demak, birinchidan logaritm a asosga ko'ra x barobar p dan logaritm x asosga ko'ra a barobar 1 taqsim p ni hisoblaymiz. Logaritm x asosga ko'ra b esa 1 taqsim q ga teng. Logaritm x asosga ko'ra c esa 1 taqsim r ga teng. Bularning asoslari bir xil bo'lib qoldi. Uchalasini agarda qo'shib yuboradigan bo'lsak, asoslari bir xil, o'rtasi qo'shish, argumentlar ko'paytma bo'ladi. Demak, 1 taqsim p, 1 taqsim q va 1 taqsim r. Logaritm x asosga ko'ra a bo'lsa davom ettiramiz. qr plus pr plus pq. Asos va argument o'rnini qaytadan yana almashtirib yuboradigan bo'lsak, logaritm abc asosga ko'ra x barobar pqr taqsim pq plus pr plus rq. Javob 172-misol. Demak, logaritmlarning ko'paytmasi kelgan bu holatda argumentlar o'rnini almashtirib yuborishimiz mumkin. Logaritm a asosga ko'ra a ning 4-si, logaritm b asosga ko'ra b ning kvadrati va logaritm c asosga ko'ra c ning kubi. 4 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 3 24 ga teng. Javob 173-misol. Logaritm 3 asosga ko'ra 2 plus logaritm 3 asosga ko'ra 3 ko'paytirilgan logaritm 1 taqsim 3 asosga ko'ra 1 taqsim ilzosida 3. Mahrajda 3 bilan pi ni o'rnini almashtirib yuboramiz. Logaritm pi asosga ko'ra pi ko'paytirilgan logaritm 2 asosga ko'ra 3 barobar. Logaritm 3 asosga ko'ra 2 plus logaritm 3 asosga ko'ra 3 taqsim 2 bo'lyapti. Barobar. Asoslari bir xil bo'lgan logaritmlar qo'shilganda ularning argumentlari ko'paytiriladi. Logaritm 3 asosga ko'ra 3 qoladi. Bu yerda logaritm 2 asosga ko'ra 3. 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra 3 yoki logaritm 3 asosga ko'ra 2. Javob 174-misol. So'ralgan logaritm. Logaritm x kvadrat asosga ko'ra y ning kubi barobar. Logaritm x ning 4-si asosga ko'ra y ning 6-si. Y ning 6-sini o'rniga x ning 5-sini qo'yib yuboradigan bo'lsak, natija 5 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Javob 176-misol. Logaritm 5 asosga ko'ra 3 plus logaritm 2 asosga ko'ra 2 plus logaritm 3 asosga ko'ra 9 bo'ladi. Barobar. Logaritm 5 asosga ko'ra 3 plus logaritm 2 asosga ko'ra 4 bo'ladi. Logaritm 2 asosga ko'ra 4 ning qiymati 2 ga teng. Logaritm 5 asosga ko'ra 5 qoladi. Natija 1 ga teng. 176-misol. Logaritm 3 asosga ko'ra 8 ko'paytirilgan logaritm 3 asosga ko'ra 25 minus logaritm 3 asosga ko'ra 5 ko'paytirilgan logaritm 3 asosga ko'ra 64. Argument darajasidagi sonlarni logaritm oldiga tushirib yubordik. Ya'ni endi 8 2 ning kubiga teng, 25 5 ning kvadratiga teng,
3 ko'paytirilgan 2 logaritm 3 asosga ko'ra 2 va logaritm 3 asosga ko'ra 5 minus logaritm 3 asosga ko'ra 5 logaritm 3 asosga ko'ra 2 ning 6-si deydigan bo'lsak 6 oldiga tushadi. Ko'rishimiz mumkin bu yerda ikkita ifodaning qiymati bir xil. Ularning ayirmasi 0 ga teng. Javob 177-misol. X barobar logaritm a asosga ko'ra bu a darajasida x kvadratni b va x orqali ifodalang. A darajasida x kvadrat barobar a darajasida logaritm a asosga ko'ra b ning kvadrati. Demak, a darajasida logaritm a asosga ko'ra b ko'paytirilgan logaritm a asosga ko'ra b. Xo'sh, b bilan a ning o'rnini almashtirib qo'yamiz. U holda b darajasida logaritm a asosga ko'ra a va logaritm a asosga ko'ra b qoladi. Bundan b darajasida logaritm a asosga ko'ra b qolyapti. Endi logaritm a asosga ko'ra buni o'rniga x qo'yib qo'yamiz. Javob b darajasida x. 178-misol. A barobar logaritm 12 asosga ko'ra 54 va b barobar logaritm 24 asosga ko'ra 108 bo'lsa, 1 minus a b taqsim a minus b ning qiymatini topishimiz kerak. Berilgan logaritmlarning asoslari har xil bo'lganligi uchun bir xil asosga keltirib olamiz. Asosini ln ga o'tkazamiz. ln 54 taqsim ln 12. 54 bu 27 ko'paytirilgan 2 degani. ln 2 plus ln 27. 3 ning kubi qilib yozib olamiz. ln 12 esa 4 ko'paytirilgan 3 degani. 2 ln 2 plus ln 3. Ana endi ln 2 ni x bilan, ln 3 ni esa y bilan belgilashtirib olamiz. b barobar ln 108 taqsim ln 24. 108 bu 4 ko'paytirilgan 24 bo'ladi. 2 ln 2 plus 3 ln 3. 24 esa 8 ko'paytirilgan 3. 3 ln 2 plus ln 3. Demak bu 2x plus 3y taqsim 3x plus y bo'ladi. Ana endi so'ralgan 1 minus ab taqsim a minus b ga topilgan ifodalarimizni olib kelib qo'yib soddalashtiradigan bo'lsak, uzayib ketdi. Shuning uchun natijani to'g'ridan to'g'ri yozib qo'yiraman. Bu 4 ko'paytirilgan x plus y taqsim minus x ni beryapti. Ana endi x o'rniga ln 2 ni, y o'rniga ln 3 ni qo'yib hisoblaymiz. ln 2 plus ln 3 ln 6 ga teng. Minus 4 ko'paytirilgan logaritm 2 asosga ko'ra 6. Bu javob. 179-misol. X berilgan, y ni x orqali ifodalashimiz kerak. Ikkita tomondan 10 asosga ko'ra logaritmlab yuboramiz. LG x barobar LG 10 darajasida 1 taqsim 1 minus LG y. Demak, LG x barobar 1 taqsim 1 minus logaritm y. 1 minus LG y barobar 1 taqsim LG x. Bu yerdan LG y topadigan bo'lsak, 1 minus 1 taqsim LG x va y barobar LG ni asosida 10 bor. Demak, 10 darajasiga logaritm x minus 1 va logaritm x yoziladi. Javob. 80-misol. Logaritmli ifodani soddalashtirishimiz kerak. Bu yerda modul a modul b dan katta degan sharti bor va ildiz ostidan minus a kelgan, ildiz ostida b kelgan. Bulardan xulosa qilishimiz mumkin.
A soni manfiy son, B soni esa musbat son. Ularning yig'indisi esa A plus B manfiy son bo'lyapti. Chunki A soni modul jihatidan B sonidan katta. Ana endi berilgan ifodani soddalashtirishni boshlaymiz. -2 degan daraja 1,5 ga ko'paytirish bo'lib tushadi. -3 bo'ladi. Modul bini darajasidagi 3 oldiga 1 taqsim bo'lib tushadi. B soni musbat bo'lganligi uchun unga modul qo'yish shart emas. A plus B manfiy bo'lganligi uchun darajadagi -2 ni logaritm oldiga o'tkazganda oldiga minus qo'ygan holatda tushiramiz. Plus ikkinchi logaritmdagi darajalarni oldiga tushirib yuborishimiz mumkin. Bu yerda B ham musbat. Ildiz ostidan minus A plus ildiz ostida B ham musbat. Barobar. Demak, logaritmning asoslari bir xil bo'ldi. Logaritm B asosga ko'ra ildiz ostidan minus A plus ildiz ostida B taqsim minus A minus B bo'lyapti. Barobar. Mahrajni ko'paytuvchilarga ajratib olamiz. Logaritm B asosga ko'ra ildiz ostidan minus A minus ildiz ostida B va ildiz ostidan minus A plus ildiz ostida B. Suratida esa minus ildiz ostida minus A plus ildiz ostida B. Bir xil qavslar bor. Logaritm B asosga ko'ra 1 taqsim ildiz ostidan minus A minus ildiz ostida B qolyapti. Buni minus logaritm B asosga ko'ra ildiz ostida minus A minus ildiz ostida B deyishimiz mumkin. Javob 181-misol. Sonlarni o'sish tartibida joylashtiring. B barobar aniq 3 taqsim 2 chiqadi. S esa logaritm 2 asosga ko'ra 3 ga teng. U logaritm 2 asosga ko'ra ildiz ostida 8 dan ko'ra kattaroq, ya'ni 3 taqsim 2 dan ko'ra kattaroq. Hozircha s'ning B dan katta ekanligini bildik. Ana endi A barobar logaritm 5 asosga ko'ra 11. Bu logaritm 5 asosga ko'ra ildiz ostida 125 dan ko'ra kichikroq. Ya'ni 3 taqsim 2 dan ko'ra kichikroq. Demak, A soni B sonidan kichkina. Javob 182-savol. Agar logaritm 50 ga asosga ko'ra 2A bo'ladigan bo'lsa, logaritmni A orqali ifodalang. Logaritm 5-darajali ildiz ostida 2 asosga ko'ra 625 barobar 625 bu 5 ning 4-chisi. 2 ning darajasi esa 1 taqsim 5 bor. Logaritm 2 asosga ko'ra 5. Ya'ni 20 logaritm 2 asosga ko'ra 5 ni hisoblashimiz kerak. Ana endi berilgan logaritmni soddalashtirib ko'ramiz. A barobar asosini 2 ga o'zgartirib olamiz. 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra 50. 1 taqsim 1 plus logaritm 2 asosga ko'ra 25. 5 ning kvadrati qilib darajani oldiga tushirib olamiz. Ana endi bizlarga kerak bo'lgan logaritm 2 asosga ko'ra 5 ajralib chiqdi. Mana shu logaritm 2 asosga ko'ra 5 ni A ga bog'lab olishimiz kerak. A plus 2A logaritm 2 asosga ko'ra 5 1 ga teng. Bu yerdan logaritm 2 asosga ko'ra 5 ni hisoblab olamiz. 1 minus A taqsim 2A ga teng. Ana endi topilish kerak bo'lgan logaritm 20 logaritm 2 asosga ko'ra 5 teng bo'ladi. 20 ko'paytirilgan 1 minus A taqsim 2A ga. 20 bilan 2 qisqarish natijasida 10 qoladi.
10 ko'paytirilgan 1 minus a taqsim a ga teng. Bu javob. 183-misol. A darajasida kasr berilgan maxrajdagi logaritmning asos va argumentlari o'rnini almashtirsam, u ham suratga chiqadi. Logaritm a asosga ko'ra b ko'paytirilgan logaritm b asosga ko'ra logaritm b asosga ko'ra a ko'paytirilgan ikkinchisini ham xuddi shunaqa qilamiz. Logaritm b asosga ko'ra a ko'paytirilgan logaritm a asosga ko'ra b barobar. Logaritmlar ko'paytirilganda ularning argumentlari o'rnini almashtirishimiz mumkin. Bundan nima chiqadi? A darajasida logaritm a asosga ko'ra logaritm b asosga ko'ra a ko'paytirilgan logaritm b asosga ko'ra b. Ko'paytirish. Logaritm b asosga ko'ra logaritm a asosga ko'ra b va logaritm a asosga ko'ra a. Asos va argumenti bir xil bo'lgan logaritmlar birga teng. Ana undan keyin mana bu logaritm bilan a o'rnini almashtiramiz. Bu logaritm bilan esa b o'rnini almashtiramiz. Logaritm b asosga ko'ra a ning darajasida logaritm a asosga ko'ra a ko'paytirilgan logaritm a asosga ko'ra b ning darajasida logaritm b asosga ko'ra b. Ikkala holatda ham darajalari birga teng. Demak, logaritm a asosga ko'ra b va logaritm b asosga ko'ra a ning ko'paytmasi qolyapti. Bu 1 ga teng. A javob. 184-misol. ln 3-darajali ildiz ostida x plus ln ildiz ostida y plus ln 6-darajali ildiz ostida z ning 5-darajasi barobar a ln x plus b ln y minus c ln z ga teng. Ayniyat yordamida ABC'larni topib olamiz. Demak, bundan a barobar 1 taqsim 3 ga, b barobar 1 taqsim 2 ga, minus c barobar 5 taqsim 6 ga teng. A ning kubi plus b ning kubi plus c ning kubi nimaga teng? 1 taqsim 27 plus 1 taqsim 8 minus 125 taqsim 216 barobar. Umumiy maxrajga keltirib olamiz. 27 ga 8 dan, 8 ga 27 dan maxraj tanlab olinadi. Umumiy maxraj 216. 8 plus 27 minus 125 barobar. Minus 90 taqsim 216. 9 ga qisqartirib oladigan bo'lsak, minus 10 taqsim 24. Yana 2 ga qisqartirib olamiz, minus 5 taqsim 12. Bu javob. 185-misol. Berilgan logaritmning asosi a dan iborat, argument esa a va b'larning ko'paytmasidan iborat. Buni logaritm a asosga ko'ra a va logaritm a asosga ko'ra b ko'rinishida yozib olamiz. Logaritm a asosga ko'ra a 1 ni beradi. 1 ni o'ng tomonga ayirish qilib o'tkazadigan bo'lsak, 1 taqsim 2 ga teng. Yoki logaritm b asosga ko'ra a 2 ga teng. Yana endi so'ralgan ifodadagi logaritmlar o'rniga 1 taqsim 2 va 2 larni qo'yib chiqamiz. 3 ko'paytirilgan 1 taqsim 2, 2 ko'paytirilgan 2 taqsim 1 taqsim 2 minus 2. Soddalashtiramiz. 11 taqsim 2 bo'lingan minus 3 taqsim 2. Natija minus 11 taqsim 3. Bu javob. 186-misol. Demak, logaritmli ifodani soddalashtirishimiz so'ralyapti. Bir-biriga o'xshash ifodalar berilgan. Belgilash kiritib olamiz.
Logaritm 3 asosga ko'ra 5 a ga teng. Bu holda logaritm 5 asosga ko'ra 3 1 taqsim a ga teng. Logaritm 15 asosga ko'ra 5 esa 1 taqsim logaritm 5 asosga ko'ra 15, 1 taqsim logaritm 5 asosga ko'ra 5 plus logaritm 5 asosga ko'ra 3. Bu esa 1 taqsim 1 plus 1 taqsim a ga, ya'ni a taqsim a plus 1 ga teng. Ana endi soddalashtirishni boshlaymiz. A plus 1 taqsim a plus 2 ko'paytirilgan a minus a taqsim a plus 1 ko'paytirilgan 1 taqsim a minus 1 barobar. Birinchi qavsga makhraj beradigan bo'lsak, a plus 1 ning qavs kvadrati keladi. Ikkinchi qavs ichiga makhraj beradigan bo'lsak, faqat a kvadratni o'zi qoladi. Ko'paytirilgan 1 taqsim a minus 1. Bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Soddalashtiradigan bo'lsak, faqat a qoladi. A esa logaritm 3 asosga ko'ra 5 ga teng. To'g'ri javob B javob. 187-misol. Berilgan logaritmni soddalashtirib olamiz. Logaritm ildiz 2 minus 1 asosga ko'ra ildiz 2 plus 1 ning kvadrati barobar 2 ko'paytirilgan logaritm ildiz 2 plus 1 ning minus 1 darajasi va ildiz 2 plus 1 barobar minus 2. Ana endi so'ralgan logaritm ildiz 2 plus 1 asosga ko'ra ildiz 2 minus 1 ning kvadrati 2 oldiga tushadi. Bu ildiz 2 plus 1 ning minus 1-si. Natija minus 2 ga teng. Demak, so'ralgan ifodamiz berilgan ifodamiz bilan bir xil ekan. Ikkalasi ham minus 2 ga teng chiqdi. To'g'ri javob D javob. 188-misol. A va B ifodalar berilgan. Quyidagilarning qaysi biri A va B'lar orasidagi bog'lanishni ifodalaydi? Berilgan logaritmlarning asoslari bir xil. Argumentlari esa a minus b va a plus b holatida. A ga buni qo'shib olamiz. Asoslari bir xil bo'lganligi uchun argumentlar ko'paytma holatiga keladi. Bunda 2 ildiz 13 ning kvadrati minus ildiz 20 ning kvadratiga teng bo'ladi. Demak, logaritm 2 asosga ko'ra 52 minus 20. Bu esa 5 dan iborat. Demak, a plus b barobar 5. B javob. 189-misol. ABC logaritmlari berilgan. Quyidagi munosabatlarning qaysi biri o'rinli ekanligini hisoblashimiz kerak. Bu yerda umumiylik uchalasining ham asosi 120 dan iborat. 120 ni tub ko'paytuvchilarga ajratadigan bo'lsak, 15 ko'paytirilgan 8 ga teng, ya'ni 2 ning kubi ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 5 dan iborat. Demak, birinchi berilgan logaritmni 3 ga ko'paytirib olamiz. 3a barobar 3 ko'paytirilgan logaritm 120 asosga ko'ra 2, ya'ni logaritm 120 asosga ko'ra 8. Ana endi 3a plus b plus c ni hisoblaydigan bo'lsak, logaritm 120 asosga ko'ra 8, logaritm 120 asosga ko'ra 3 va logaritm 120 asosga ko'ra 5. Bu esa logaritm 120 asosga ko'ra 120 ni beradi. Bu ham bo'lsa 1 ga teng. 3a plus b plus c barobar 1. To'g'ri javob B javob. 190-misol. 3 ta logaritmning yig'indisidan iborat ifoda, uchalasining ham asosi deyarli bir xil. Birinchi logaritmlarning asosi 3 bo'lganligi uchun ularni ko'paytirib yuborishimiz mumkin.
plus logaritm. Keyingi logaritmda esa asos 9 dan iborat ekan. Buni asosini 3 qilamiz. 11 minus 4 ildiz ostida 7 esa ildiz ostida 7 minus 2 ning qavs kvadratiga teng. Ikkilarni logaritm oldiga tushiradigan bo'lsak, yo'q ketadi qisqarib. Ana endi 3 ta logaritmni ko'paytma holatiga keltirishimiz mumkin. Birinchi qavsdan 3 ni qavsdan tashqariga chiqarib turamiz. Ildiz ostida 7 minus 2 va yana ildiz ostida 7 minus 2 kvadratga keladi. 11 plus 4 ildiz ostida 7. Ildiz ostida 7 minus 2 ning kvadrati. 11 minus 4 ildiz ostida 7 va 11 plus 4 ildiz ostida 7. Logaritm 3 asos ko'kira 3 ko'paytirilgan 121 minus 112 barobar 121 dan 112 ning ayirmasi 9 ga teng. Logaritm 3 asos ko'kira 27 esa 3 ga teng. Bu javob 191-misol. Trigonometrik ifodalar boshlandi. Barobar. Buni tangens 5 pi taqsim 14 ni kotangens pi taqsim 2 minus 5 pi taqsim 14 ko'rinishida yozib olamiz. Tangens 8 pi taqsim 7 ni esa pi plus pi taqsim 7 holatida yozib olamiz. Demak, kotangens umumiy makhraj 14 ga teng. 7 dan makhraj beramiz. 7 pi dan 5 pi ni ayiradigan bo'lsak 2 pi taqsim 14 ga teng. Bu esa 3-chorakda musbat tangens pi taqsim 7 ga teng barobar. Kotangens pi taqsim 7 va tangens pi taqsim 7 ning ko'paytmasi 1 dan iborat. Javob 192-misol. Kasrli ifoda berilgan tangens va kotangenslarning yig'indisi so'ralmoqda. Proporsiya qilib yuboramiz. 10 sinus x minus 6 cosinus x barobar 4 sinus x minus 3 cosinus x. 6 sinus x barobar 3 cosinus x. Bu yerdan sinusning kosinusga nisbati bu tangensni berib 1 taqsim 2 bo'ladi. Kotangens esa tangensning teskarisi 2 ga teng. Tangens va kotangenslarning yig'indisi esa 2,5 ga teng. Javob 193-misol. Ifodani soddalashtirish so'ralyapti. Demak, sinus alfa plus betani ochib chiqishimiz ham mumkin. Yig'indini ko'paytmaga keltirishimiz ham mumkin. Ochib chiqa qolamiz. Sinus alfa cosinus beta plus cosinus alfa sinus beta plus sinus alfa cosinus beta minus cosinus alfa sinus beta. Makhrajda cosinus alfa cosinus beta plus sinus alfa sinus beta minus cosinus alfa cosinus beta plus sinus alfa sinus beta ko'paytirilgan 1 minus cosinus 2 beta taqsim 2. Xo'p, 0 bo'lib ketuvchi ifodalar bor. Qisqarib ketgandan keyin bizda nimalar qoldi? Birinchisining suratida 2 ta sinus alfa cosinus beta, makhrajda esa 2 ta sinus alfa sinus beta qoldi. Ko'paytirilgan 1 minus cosinus 2 betaning formulasidan foydalanamiz. 1 minus 2 sinus kvadrat beta taqsim 2 barobar 2 sinus alfalar qisqarib ketdi. Cosinus beta taqsim sinus beta ko'paytirilgan 2 sinus kvadrat beta taqsim 2 barobar
ikkilar va bitta sinus qisqarib ketadigan bo'lsa, sinus beta ko'paytirilgan kosinus beta yoki 1/2 sinus 2 beta chiqadi. Da javob, S javob. 194-misol. Berilgan ifodani a minus b ning kvadrati bo'yicha soddalashtirishimiz ham yoki a kvadrat minus b kvadrat formula bo'yicha soddalashtirish ham mumkin. Kvadratlar ayirmasi formulasidan foydalanamiz. Sinus alfa minus 2 kosinus alfaga oldin qo'shamiz kosinus alfa minus 2 sinus alfani. Keyin esa ayiramiz. Minus kosinus alfa plus 2 sinus alfa barobar. Soddalashtiramiz. Minus kosinus alfa minus sinus alfa ko'paytirilgan 3 sinus alfa minus 3 kosinus alfa barobar minus 3 ni qavsdan tashqariga chiqarib oladigan bo'lsak kosinus alfa plus sinus alfa va sinus alfa minus kosinus alfa qoladi. Minus 3 ko'paytirilgan sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa. Agar kosinus kvadrat o'rniga 1 minus sinus kvadrat ifoda yozib oladigan bo'lsak 2 sinus kvadrat alfa minus 1 qoladi. Minus 3 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan sinus kvadrat o'rniga 1/25 qo'yib olamiz va minus 1 ga teng. Minus 3 ko'paytirilgan minus 23/25 69/25 dan iborat. 10 ni kasr holatida yozadigan bo'lsak 2,76 ga teng. Da javob. 5-misol hisoblang. 8 kosinus kub 20 gradus minus 6 kosinus 20 gradus. Demak barobar 2 kosinus 20 gradusni qavs tashqarisiga chiqarib olamiz. Qavs ichkarisida 4 kosinus kvadrat 20 minus 3 qoladi. Ana endi daraja pasaytirib yuboramiz. 1 plus kosinus 40 gradus taqsim 2 minus 3 barobar. Qavs ichkarisini soddalashtiramiz. 2 plus 2 kosinus 40 gradus minus 3. Qavsni ochib yuboramiz. 4 kosinus 20 gradus kosinus 40 gradus minus 2 kosinus 20 gradus barobar. Ana endi ko'paytmani yig'iniga o'tkazib olamiz. Kosinus 20 gradus minus plus kosinus 60 gradus minus 2 kosinus 20 gradus barobar. Qavsni ochib olamiz. 2 kosinus 20 plus 2 ko'paytirilgan kosinus 60 minus 2 kosinus 20 gradus. 2 kosinus 20 graduslar nol bo'lib ketadi. Kosinus 60 ni 1/2 ekanligidan foydalanadigan bo'lsak, natija 1 ga tengsa javob. 196-misol. Hisoblashimiz kerak. Sinus 10, kosinus 20, sinus 30 va kosinus 40 larning ko'paytmasini. Sinus 30 boshiga yozib olamiz. Undan keyin kosinus 20, undan keyin kosinus 40, sinus 10 esa kosinus 80 ko'rinishida yozib olamiz. Sinus 30 gradusda 1/2 ga teng. Ana endi quyidagi formuladan foydalanamiz. Kosinus alfa kosinus 60 gradus minus alfa va kosinus 60 gradus plus alfa barobar kosinus 3 alfa taqsim 4 formuladan foydalanamiz. Demak, mana bu ko'paytma mana shu qoidaga tushadi. Alfa o'rniga bu yerda
20 kelgan. Kosinus 3 ko'paytirilgan 20 gradus taqsim 4. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 4. Kosinus 60 gradusda 1 taqsim 2 ga teng. Natija 1 taqsim 16 ga teng. Ajoyib. 197-misol. Birni o'rniga sinus 90 gradus yozib olamiz. Tangens 60 o'rniga esa sinus 60 taqsim kosinus 60 plus tangens 19 gradus o'rniga sinus 19 gradus taqsim kosinus 19 gradus yozib olamiz. Kasrning mahrajidagi yig'indini ko'paytmaga o'tkazamiz. 2 sinus 90 ga 68 ni qo'shib 2 ga bo'lamiz. 158 ning yarmi 79 gradus va kosinus 90 dan 68 ni ayirib 2 ga bo'lamiz. 22 ning yarmi 11 gradus. Kosinus 11 gradus. Barobar qavs ichiga mahraj beramiz. Kosinus 60 kosinus 19 gradus. Sinus 60 kosinus 19 plus sinus 19 kosinus 60 gradus. Barobar hozir o'zida kosinus 11 larni qisqartirib yuborishimiz mumkin. Bizda qolyapti 1 taqsim 2 sinus 79 gradus ko'paytirilgan. Ikkinchi kasrning surati sinus 60 plus 19 ni bermoqda. Mahrajda esa kosinus 60 gradus ko'paytirilgan kosinus 19 gradus qolyapti. 60 ga 19 ni qo'shadigan bo'lsak sinus 79 ni beradi. Kosinus 60 da 1 taqsim 2 ga teng, bu bilan 2 qisqarib ketadi. Natijada 1 taqsim kosinus 19 gradus qoladi. Bajavob 198-misol. P2 uch nuqta koordinata boshi atrofida alfa burchakka burish natijasida P1 nuqtaga o'tdi. P nuqtani koordinata boshi atrofida 3 alfaga burish natijasida P2 nuqtaga o'tsa, P2 nuqtaning koordinatalarini toping. Demak, bizda P2 uch nuqtaning koordinatalari berilgan. Buni koordinata boshi atrofida burib, minus 3 u 2 nuqtaga olib kelindi. Demak, bu masofa bilan mana bu masofa ikkalasi bir xil. Bu burilganda koordinata boshi aylana markaziga aylanadi. Demak, P1 bu minus 3 u 2 ga teng. Ana endi P nuqtadan P1 nuqtaga burish natijasi necha gradusga burildi? Tangenslardan hisoblab olishimiz mumkin. Bu yerdagi burchakni alfa qiladigan bo'lsak, bu yerdagi burchakni beta qiladigan bo'lsak, tangens alfa bundan 3 taqsim 2 ga teng, tangens beta esa 2 taqsim 3 ga teng. Bularni bir-biriga ko'paytmasi tangens alfaning tangens betaga ko'paytmasi 1 ni beryapti. Demak, tangens alfa plus betani hisoblab ko'radigan bo'lsak, 2 taqsim 3 plus 3 taqsim 2, 1 minus 1. Mahrajni o'rganib qolyapti. Bu degani alfa plus beta 90 gradusni beradi.
Alfaga bittani qo'shganda 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, demak ikkita radius orasidagi burchak ham 90 gradus. Demak, oldin 90 gradusga burilgan. Alfa barobar umuman olganda misolli shartida alfa burchakka burilgan deyilgan ekan. Alfa bu 90 gradusga teng. Endi 3 alfaga burilganda, ya'ni 270 gradusga burilgan paytimizda bu nuqtaning koordinatasi nima bo'ladi? Mana P2 nuqtaning koordinatasi bu 3-2 bo'ladi. Qisqa javob 199-misol. Demak, pi taqsim 11 o'rniga alfa bilan belgilab turadigan bo'lsak, sinus 4 alfa kotangens 2 alfa minus kosinus 4 alfa barobar kotangens 2 alfani o'rniga kosinus 2 alfa taqsim sinus 2 alfani yozib olamiz va kosinus 4 alfaga sinus 2 alfadan maxraj berib olamiz. Barobar maxrajda sinus 2 alfa, suratda sinus 4 alfa kosinus 2 alfa minus kosinus 4 alfa sinus 2 alfa. Suratda sinus alfa minus beta formulasiga tushadigan bo'lsa, bu sinus 2 alfani beryapti. Natija 1 ga teng. Bunda javob 200-savol. Keltirish formulalari yordamida burchaklarni kichiklashtirib olamiz. Sinus pi minus 70 gradus. Sinus pi plus 70 gradus plus kosinus 540 bu 3pi ga teng. 290 ni esa 2pi minus 70 gradus qilib yozib olamiz. Ko'paytiruv kosinus 2pi plus 70 gradus. Maxrajda kosinus kvadrat 7pi taqsim 2 barobar sinus birinchi chorakda musbat, sinus 70 gradus, ikkinchi chorakda manfiy, oldiga minus chiqib ketadi. Sinus 70 gradus, kosinus 3pi da minus 1 ga teng. Kosinus 4-chi chorakda musbat, kosinus 70 gradusning o'zi va kosinus 1-chi chorakda yana musbat, kosinus 70 gradus. Maxrajda esa kosinus 7pi taqsim 2 ning kvadrati. Bu yerda sal yanglish bo'lgan ekan. 7pi taqsim 2 emas. 7pi ning o'zi kosinus 7pi dan minus 1 ga teng. Minus 1 kvadrati plus 1 ga teng bo'ladi. Demak, suratda minus qavs tashqarisiga chiqarilsa, sinus kvadrati 70 gradus plus kosinus kvadrati 70 gradus. Natija minus 1 ga teng. Javob